Bu yonda joylashgan obyektimiz. Bu obyektga hamma mebellarni qilib berganmiz. Bu yerga kuxonniy mebelni qilib berganmiz, studiyniy formatda qilingan. Bu yerga mягкий zona qilib berganmiz. Bu yerda 16 kishilik stol stul qo'yganmiz. Bu yerda bo'lsa barbekyu zonamiz. Shu joyga maza qildim. Nimaga? Qish kuni juda zo'r effekt, har tomonlama qulay qilib qilingan, o'ylangan. Ko'ringlar buni. Bu yerda bo'lsa mягкий zonamiz, divan qo'yib berganmiz, televizorlar bilan. Dovollariga akril mahsulotlarni ishlatganmiz. Bu yerda bo'lsa MDF dan shunaqa stenoy panel qilib berganmiz podsetkalar bilan. Bu yoqqa prixoshka mebellarni qilib berganmiz. Endi sizlar bilan ikkinchi etajni ko'rib chiqamiz. Bu hovlimizga bilyard joylab berganmiz, lyustralar bilan, kolonnalarni apishka qilib berganmiz, divanlar qo'yib berganmiz. Qilib bergan ishimiz bu yerga mana bu tomchi ko'rinishida stenoy panel qilib berganmiz, eshiklari bilan. Keyingi xonamiz yotoqxona. Bu yerga 5 kishilik kravat qo'yib berganmiz. O'shanda 5 ta odamni bemalol bitta xonaga sig'dirsa bo'ladi. Bu yerga spalniy mebellarni qilib berganmiz. Bo'tga kravat, ikkita tumba, komodlarni qilib berganmiz. Bu kravatimiz noodatiy ko'rinishga ega. Ko'ringlar. Keyingi xonaga kiramiz. Bu xonamiz spalniy, bo'tga qilib bergan ishlarimiz kravat, ikkita tumbuchka, matraslari bilan qo'yib joylab berganmiz. Davollarini, eshiklarini qilganmiz. Endi 3-etajga chiqamiz. Bu yerda noodatiy spalniylarimiz bor. Bu spalniylarimiz high-tech ko'rinishida qilingan. Osma kravat deyishadi ko'pchilik. Nimaga unaqa deyotganimni kadr orqasida ko'rsalar bo'ladi. Bu yog'imiz yana bolalar yotoqxonasi. Bu yerga 6 ta kravat, 6 ta tumbuchka, mana bu davol arkalarini qilib berganmiz.